assalomu alaykum bizga shunday savol berilyaptiki chizmada tasvirlangan x e, y, y z burchaklarini toping bu burchaklarni topishimiz uchun demak ab tomonni hayolan orqaga davom ettiramiz demak bu yerda hosil bo'lgan yangi burchagimiz bir yuz ellik besh gradus endilikda s e, yk zt burchaklarni ikkiga bo'ladigan va k f mana pastki tomoniga parallel bo'lgan to'g'ri siziqlarni o'tkizamiz demak hozirgi holatda x burchagimiz ikkita burchakka y burchagimiz ikkita burchakka z burchagimiz ikkita burchakka ajralayotganini ko'rishimiz mumkin hozirgi holatda biz bilamizki kesiuvchi to'g'ri chiziqlar yurtasızlar, parallel to'g'ri chiziqlarni demak kesuvchi kesib o'tganda ichki bir tomonlama burchaklar yig'indisi bizga 180 gradusni berar edi hozirgi holatda ham demak 140 bir gradus bilan mana bu yerdagi burchagimiz ikkalo qo'shiladi 180 gradusni beradi bu yerda demak hosil bo'lgan ikkita burchagimiz ham xuddi shunday 180 gradusni beradi yig'indisi keyingi parallel orasidagi burchaklar ham xuddi shu qonunga bo'ysunadi va oxirida ham xuddi shunaqa holat kuzatiladi umuman olganda 155 gradus plyus x burchak y burchak z burchak plyus bir gradus barobar demak 1 bar 2 3 to'rtta bir yuz gradus yig'indisi 720 gradusga teng bo'ladi demak bu yerdan x y z ni topishga harakat qilamiz x y z demak 720 dan 295 ni ayirganimizga teng bo'lar ekan hisoblab ko'radigan bo'lsak bizga x y, z burchaklarning yig'indisi to'rt yuz yigirma besh gradusga teng bo'ladi